Xudo xolasa 50 ta komplekt birin-ketin kunma-kun kirib kelyapti texnikalarimizni. Tigach, pol pritsep, 210 talik gaz ballonida 360 gradus kamera, xolodilnik, full eng full retardolari bor. Pritsepimizda 29 kuba, o'zini vesi 8,5 tonna. Podushkada komplekt. Tegachimizning narxi $103,000, pritsepimizning narxi $40,000. Alohida olsanglar ham, komplekt olsanglar ham shu narx. Sotuvda tayyor turibdi 2026-yil 24-aprel holatiga ko'ra. Aytgancha $63,000 dan pritsepsiz o'sha tigachchi o'zini bez rastamoshka olsanglar ham bo'ladi. O'zingizlar rastamoshka qilib olasizlar, narxidan ozgina tejaladi. Pritsepimizning $29,000 bez rastamoshka narxi. Kimga shunaqa texnikalar kerak bo'lsa, pastdagi telefon raqamlariga telefon qilinglar. Kommentariyada narxi nimaga bunaqa oshib ketdi, qimmat deyishdan avval okalar bojxona to'lovlarini ozgina surishtiringlar-da, keyin aytinglar. 5 ta qo'lingni og'zingga tiqib olgansan, narx-navoni, otang narxini qo'ygansan deb aytishyapti. Akalar, zavod narxi 3-4 yildan beri oshmagan. $63,000, $60,000 atrofida kelgan. Pozitsiyasiga qarab, komplektatsiyasiga qarab, resor, podushkaligiga qarab. Xudo xolasa kelib ko'rib texnikani xarid qilsanglar bo'ladi. Shuning uchun kommentariyada negativ yozishdan oldin to'lovlar bo'yicha bitta surishtiringlar. Yaqindagina ko'rdinglar, prezidentimiz Shavkat Miromonovich o'zlari gapirdilar, quruvchilarga yengillik qilib beringlar, o'sha sertifikatsiya masalasini bojxona to'lovlari bo'yicha qanaqadir o'zgarishlar bo'lib qoladi. Xudo xolasa kutyapmiz. 1-maydan o'zgarish bo'lish ehtimoli bor. Shuning uchun akalar, mana texnikalarimizni tayyor qilib qo'yganmiz Toshkentda. Kelib ko'rib, bemalol bron qilib xarid qilsanglar bo'ladi. Pastdagi telefon raqamlariga telefon qilsanglar to'liq ma'lumot beramiz.